insoniyat, balki koinot tarixida ilk bor oyda biologik mavjudot undi. Xitoy milliy fazo ma'muriyati ular oyga olib chiqqan chigit nish urganini tasdiqladilar. O'simliklar urug'ini Change 4 missiyasi oyga olib chiqqan edi. Bu biologik tajriba bizning keyingi qadamni qo'yishimiz uchun muhim texnologik yutuq. Keyingi qadam esa oyda yashash uchun mos maskan yaratishdir. Xitoy oyga paxta, kartoshka, achitqi va meva pashchasi olib chiqdi. Ular maxsus bekitilgan konteynerda, o'ziga xos biologik mavoda o'sadilar. Lekin bir xavotir bor. Ba'zan oyda havo -173 darajaga sovib ketadi. Xullas, o'zbek oyga chiqsa paxta ekadi degan latifa mana endi haqiqat bo'ldi. Ammo faqat oyda paxtani o'zbek emas, xitoylik ekdi.